Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnikaning ashaddiy ixlosmandlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni avtoilonga, OLX'ga, YouTube'ga qo'yib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak, bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ82.1 traktörü satıladı. Bu traktörün yılı 2018 yıl. Zadını moz, karopka, motorlar açılmagan, motor bir madde gene kolsa kılıngan de bayt utmaqta kamiz. Narxı yekil edigen bulsak, narxı 200 milyon sim oz moz kamı bor. Manzil Samarkand vilayat Ishtixon tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ82.1 traktori sotiladi. Bu traktorning texnik holatiga keladigan bo'lsak, texnik holati yaxshi. Bir marta motor qilingan, karobka zadni moslar umuman ochilmagan, oldi mosti 2018 yil. Traktorda yili esa 2003 yil. Bir xarajat traktor olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 ming dollar, oz-moz kami bor. Manzil Namangan viloyati Norin tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ82.1 traktori sotiladi. Bu traktorda yili 1992 yil. Hamma joyi soz holdagi bexarajat texnika olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 110 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Kanal yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'laning. Biz texnikalaringizni YouTube'ga, OLX'ga, avtoilonga qo'yib beramiz. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Zadnimiz karobkalari ham a'lo darajada deb aytib o'tmoqda ekamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda gaplashamiz, chiroyli narx qilib beraman deb aytib o'tmoqda. Manzil Namangan viloyati Chust tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Max traktori puligi bilan birga qo'shib sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 9,5 ming dollar, oz-moz kami bor. Manzil Toshkent viloyati Bekobod tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan traktor sotiladi. Bu traktorning yili 1989 yil. Hamma joyi nahadu holatda turgan texnika. Bu texnikani olasiz va ishlatasiz. Qo'shimcha agregati, pulik va molasi qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyati Baxmal tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 2019 yilda ishlab chiqarilgan Pilaris 12-21 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Olasiz va ishlatasiz. Karobka, motor, zadni moslar umuman ochilmagan. Qo'shimcha agregat puligi ham qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 330 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin.
Navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan traktor sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Beharajat traktor. Olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 6000 dollar, ozmoz kami bor. Manzil Namangan viloyati Pop tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 1025 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 150 million, ozmoz kami bor. Manzil Samarqand viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bana akıya traktör. Bu marva ke mana qaydan moy chiqqan? Raspiratorlar mı? Moy çıktı da gettik. Bunu balonla yenge. Burası sabırsa bu gamlı öyle bir yırtık içi gitme gel baba. Bitti şunu sonu sel ya. Pinovka pinovka hamas işleydi. Litra var onunla. Bizdan navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolosali MT82 traktor sotiladi. Bu traktorning yili 2008-yil, hamma joyi soz holatda, beharajat texnik. Olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda texnikani ustida gaplashamiz, deb aytmoqda akamiz. Manzil Namangan viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizdan navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTS traktor kompleks sotiladi. Hamma joyi radnoy holatda, ishga tayyor holda turibdi. Beharajat texnika. Olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 50 million so'm, ozmoz kami bor. Parterga ham bor, MT80 tur g'ildirakliga deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Ne kısım da mı gitti oraya? Navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan T40 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Bu texnikani olasiz va ishlatasiz, beharajat texnika. Qo'shimcha agregat puluk chizig'i ham qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi komplekt 25 million so'm, ozmoz kami bor. Manzil Farg'ona viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin.
Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan MT-80 traktor sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Beharajat texnika, balonlari yangi. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 xil MT-80 traktori sotiladi. Bu traktorning motor korobkalari zo'r, hamma joyi naqad, ishga tayyor holatda olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 50 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Karmona tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan agregat mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan tilichka agregat sotiladi. Bu agregatning hamma joyi soz holatda, naqadi holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Dokumentlari ham joyida. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 15 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Karmona tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 23 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Karmona tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan 3 xil T28 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi naqad, ishga tayyor holda turibdi. Bu traktorni olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 12 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Urgut tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan T80 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 2015-yil. Hamma joyi soz holatda, beharajat texnika. Olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 45 million so'm. Oz-moz kami bor. Manzil Farg'ona viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan ham olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan avtomobilimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Damas rusumli avtomobil sotiladi. Bu avtomobilning yili 2010-yil. Bu avtomobilning korobka, xadovoy motorlari zo'r. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5500 dollar, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu avtomobilni ustara savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan traktor sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz, ishga tayyor. Olish kerak va minish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 55 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Namangan viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin.
Bizde navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsali MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Bexarajat texnika olasiz va ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 60 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Xatirchi tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustiga savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan agregat mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan tilich agregat sotiladi. Bu agregatning hamma joyi butun ishga tayyor holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 15 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Xatirchi tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu agregatni ustida savdolashishingiz mumkin.